Domla Odilxon qori qamoqqa olindi. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Ushbu xabar boshqalarga ham yetib borishligi uchun video ostiga bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Diqqat qiling. Pop tumani sudida ko'rilayotgan jinoyat ishlari doirasida 5 nafar sudlanuvchi, jumladan Odilxon Ismoilovga nisbatan ham qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanildi. Tergov organi Odilxon qoriga Jinoyat kodeksining 8 ta moddasi bo'yicha ayblov e'lon qilgan. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Odilxon qori nomi bilan mashhur bo'lgan sobiq imom Odilxon Ismoilov qamoqqa olingani haqida xabarlar tarqaldi. Ba'zi manbalarda unga nisbatan qidiruv e'lon qilingani ham yozildi. Kun.uzga ma'lum bo'lishicha, 2026-yil 21-yanvar kuni jinoyat ishlari bo'yicha Namangan viloyati Pop tumani sudida qator iqtisodiy jinoyatlar sodir qilishda gumonlangan 6 ta kishiga nisbatan jinoyat ishi ko'rib chiqilgan. Ushbu ishda gumonlanuvchilar qatorida Ismoilov Odilxon Yunusxon o'g'li ham bor. Tergov organi unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 8 ta moddasi bo'yicha ayblov qo'ygan. Xususan, 167-modda, 3-qismi A, V bandi. O'zlashtirish yoki rastrata yo'li bilan talon-toroj qilish juda ko'p miqdorda, uyushgan guruh tomonidan. 179-modda, soxta tadbirkorlik. 184-modda, 3-qismi soliqlar yoki boshqa majburiy to'lovlarni to'lashdan bo'yin tovlash. 189-modda, 1-qismi savdo yoki xizmat ko'rsatish qoidalarini buzish. 209-modda 2-qismi A bandi, B bandi, mansab soxtakorligi. 227-modda 2-qismi A bandi, hujjatlar, shtamplar, muhrlar, blanklar, avtomotor transport vositalarining davlat raqam belgilarini egallash, nobud qilish. 228-modda 2-qismi A bandi, B bandi, hujjatlar, shtamplar, muhrlar, blanklar tayyorlash, ularni qalbaklash, sotish yoki ulardan foydalanish. 228-modda 3-qismi hujjatlar, shtamplar, muhrlar, blanklar tayyorlash, ularni qalbaklash, sotish yoki ulardan foydalanish. Bundan tashqari Odilxon Ismoilov bilan birga yana 5 kishi ushbu ish doirasida ayblanmoqda. Ularga ham shu turdagi bir qancha moddalar bilan ayblovlar qo'yilgan. Ish sudya Adolat Xo'jayeva raisligida ko'rilgan. Jabrlanuvchilar qatorida Beg'zod Ahmedov va G'olibjon O'rinboyev sanalgan. Oliy sud matbuot xizmatining kun.uzga ma'lum qilishicha, 49 yoshli Odilxon Ismoilov va boshqalar jami 6 kishi nisbatan Jinoyat kodeksining 167, 179, 184, 189, 28, 209, 209, 227, 228-moddalari bilan ayblov qo'yilgan. Ularga oid jinoyat ishi ayni paytda jinoyat ishlari bo'yicha Pop tumani sudida ochiq sud majlisida ko'rib chiqilmoqda. Shuningdek, 5 nafar sudlanuvchi, jumladan Odilxon Ismoilovga nisbatan ham qamoqqa olish ehtiyot chorasi, bir nafar shaxsga esa garov tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Oliy sud raisi sud jarayoni yakuni bo'yicha qo'shimcha ma'lumot berilishini ma'lum qildi.